Yoqub Salimov salomatligi kun sayin yomonlashayotgani va tibbiy yordamga muhtoj ekanini oqlovchisi Shuhrat Qudratov orqali mas'ullarga yetkazgan. Advokat Shuhrat Qudratov 11 aprel kuni himoyasidagi Salimov bilan suhbatlashganini ma'lum qilib, mahbusning salomatligi yomonlashganini va u shifokorlar ko'magiga muhtoj ekanini bildirdi. Yoqub Salimovning salomatligi yomonlashgan. U bosh, oyoq va badanining fuqarolik urushida yarador bo'lgan qismida kuchaygan og'riqdan shikoyat qildi. U tibbiy yordamga muhtojligi vajidan murojaat qildi, dedi advokat Qudratov. Qudratov bundan bir oy avval ham himoyasidagi Salimov bilan sezuda uchrashganini, ammo u payt mahbusning salomatligi bu darajada tashvishlanarli bo'lmaganini qo'shimcha qildi. Shuningdek, advokat Qudratovning aytishicha, Yoqub Salimov Tojikiston bosh prokuraturasiga ham ariza yozgan va umumiy tartibdagi qamoqxonaga o'tkazish yoki sog'lig'i yomonlashganini nazarga olgan holda ozod etilishiga ko'maklashishini so'ragan. Tojikiston ichki ishlar vaziri Yoqub Salimov amaldagi hukumatga qarshi bosh ko'targanlik, vatanga xiyonat, banditizm, qurol aslaha noqonuniy savdosi bilan shug'ullanganlik aybi bilan 2005 yili 15 yilga qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Biroq hukm o'qilgandan 7 yil o'tib ham General Salimov, advokat Qudratovning ta'kidicha, bu mamlakat qonunlariga zid ravishda qamoqxonaga o'tkazilmay hamon vaqtinchalik saqlash izolyatorida saqlab turilibdi. Tojikiston Adliya vazirligining qamoqxonalarni nazorat qilish boshqarmasi boshlig'i Izzatulloh Sharipov mahbus Yoqub Salimovning so'rovi inobatga olinishini bildirdi. Mahbuslarning salomatligiga e'tibor berish bizning vazifamiz. Ular kim bo'lishidan va qanday jinoyat sodir etgandan qat'iy nazar odam. Men mutaxassislarni chaqirib, uning salomatligini tiklashni topshiraman. Bir u emas, boshqa mahbuslarga ham bizning munosabatimiz shunday, dedi General Sharipov. Salimovlar oilasi o'tgan davr mobaynida hukumat idoralari va davlat rahbarlariga bir necha bor ochiq xat bilan murojaat qilib, Yoqub Salimovni umumiy tartibdagi qamoqxonaga o'tkazish va yoki sog'lig'i yomonlashganini nazarga olgan holda uni ozod etishni so'ragan edi. Sobiq vazirning 86 yoshli onasi Ashurbi Salimova Dushanbe shahrida jurnalistlarga bergan bir matbuot anjumanida 6 oy avval o'g'li Yoqub bilan qamoqxonada suhbatlashganini va o'shandan keyin tomog'idan bir qultum ham suv o'tmayotganini aytgan edi. Mening bir yillik, yarim yillik umrim qoldi. Yakka yagona farzandim 4 tomoni beton devorda yashayapti. Farzandimga rahm qilinglar azizlar, degan edi o'sha tadbirda onaxon. Xalq fronti sobiq liderlaridan biri Yoqub Salimovning 90-yillar boshida Tojikistonda konstitutsiyaviy tizim o'rnatilishi va Imomali Rahmonning hokimiyat tepasiga kelishiga xizmatda singan. Shuningdek, 1997-yilning 30-aprelida So'g'd viloyatida Imomali Rahmonga suiqasd uyushtirilganda o'z tanasini qalqon qilgan Yoqub Salimovni prezident o'z o'g'li sifatida tan olganini va uning xizmatlari aslo unutilmasligini va'da qilgan edi. 1997-yil oxirlarida o'z tarafdorlari bilan hukumat kuchlariga qarshi isyon ko'targan Yoqub Salimov yengilgach, xorijga qochib ketgandi. 2003-yili u Tojikiston hukumatining so'rovi bilan Moskvada hibsga olindi va 2004-yil Dushanbe ixtiyoriga topshirildi. 2011-yilning sentyabrida e'lon qilingan oltin afga binoan Yoqub Salimovning jazo muhlati 2 yilga qisqartirildi. U keyingi 3 yillik umrini qamoqda o'tkazadi. Gulnora Ravshan, Ozodlik radiosi, Dushanbe radiosi.